Avtotransportlarga ekologik stikerlarni berish tartibi belgilandi. Hukumat qarori bilan avtotransport vositalaridan chiqariladigan ifloslantiruvchi moddalar tashlamalarining atmosfera havosiga zararli ta'siri bo'yicha yo'l qo'yiladigan normativlarga mosligi darajasini aniqlash, ularni ekologik toifalarga ajratish hamda ekologik stikerlarni berish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Nizomga ko'ra, transport vositasining ekologik toifasi uning ishlab chiqaruvchi tomonidan tasdiqlangan ekologik sinfiga muvofiq belgilanadi. Bunda transport vositalari quyidagi mezonlarga ko'ra ekologik toifalarga ajratiladi: benzin, siqilgan va suyultirilgan gaz yoqilg'isi bilan harakatlanuvchi Yevro 2 va undan yuqori ekologik sinfga kiruvchi transport vositalari toza ekologik toifaga, Yevro 0 va Yevro 1 ekologik sinfiga kiruvchi transport vositalari o'rta ekologik toifaga, dizel yoqilg'i turi bilan harakatlanuvchi Yevro 4 va undan yuqori ekologik sinfiga kiruvchi transport vositalari toza ekologik toifaga, Yevro 3 ekologik sinfiga kiruvchi transport vositalari o'rta ekologik toifaga, Yevro 0, Yevro 1 va Yevro 2 ekologik sinfiga kiruvchi transport vositalari zararli ekologik toifaga, gibrid avtomobillar, muqobil yoqilg'i turlarida harakatlanuvchi transport vositalari hamda ishlab chiqarilganiga 3 yildan oshmagan transport vositalari toza ekologik toifaga. Transport vositalarini ro'yxatga olish va qayta ro'yxatga olish jarayonida ularning toifalariga mos ravishda yashil, sariq yoki qizil rangli ekologik stikerlar davlat yo'l harakati xavfsizligi bo'linmalarida ekologik operatorlar tomonidan beriladi. Transport egasi ixtiyoriy ravishda ekologik stiker olish uchun Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga uning rasmiy veb sayti yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali my.gov.uz orqali murojaat qiladi. Ariza belgilangan mezonlarga muvofiq bo'lganda, transport vositasiga uning ekologik toifasiga mos bo'lgan ekologik stikerlardan biri taqdim etiladi. Ekologik stikerlar muddatsiz davrga beriladi.